Assalomu alaykum ahli YouTube, buxorolik vatandoshlar, aziz olotlik yurtdoshlar. Buxoro Olot TV kanali uchun maxsus olotning eng so'nggi yangiliklari bilan sizni tanishtirib o'tamiz albatta. Barchaga yaqinlashib kelayotgan Navro'zi olam qolaversa, Munis va mehribon onajonlarimizni 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan tabriklaymiz. Albatta, Olot tumani yangiliklari bilan tanishtirishni boshlaymiz. Nargiza Ne'matova Olot tumaniga hokim bo'ldi. U so'nggi 10 kun ichidagi hokim etib tayinlangan ikkinchi ayol hokim bo'ldi. Olot tumani hokimi Shirali Salomov endi Qarako'l tumanini boshqaradi. Shu vaqtgacha Buxoro viloyati Olot tumani hokimi o'rinbosari, tuman xotin-qizlar qo'mitasi raisi, so'nggi kunlarda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i lavozimida ishlab kelgan Nargiza Ne'matova Olot tumani hokimi vazifasini bajaruvchi etib tayinlandi. Bu haqda Buxoro viloyati axborot xizmati xabar bermoqda. O'tgan 29 fevral sanasi kuni Buxoro viloyati Olot tumani faollarining yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda Buxoro viloyatining yangi hokimi Karim Kamolov, O'zbekiston Respublikasi prezidentining davlat xizmati va davlat hokimiyatini organlari bilan hamkorlik qilish masalalari bo'yicha maslahatchisining birinchi o'rinbosari Qahramon Quronboyev ishtirok etgan. Ma'lumotlarga ko'ra 2004 yildan buyon Olot tumani hokimi o'rinbosari, tuman xotin-qizlar qo'mitasi raisi So'nggi kunlarda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i bo'lib kelgan Nargiza Ne'matova Issamiddinovna Olot tumani hokimi vazifasini bajaruvchi sifatida tayinlangan. Bu O'zbekistonda hokim sifatida tayinlangan ikkinchi ayol kadr hisoblanadi. Bundan sal avvalroq Sirdaryo viloyati Boyovut tumani hokimi etib Uralova Dilfuza Jumaniyozova tayinlangan edi. Nargiza Ne'matova Issamiddinovna 1964 yilda tug'ilgan. Ma'lumoti bo'yicha mutaxassisligi vrach-terapevt. U 1991 yilda Toshkent tibbiyot institutining kunduzgi bo'limini tamomlagan. Faoliyati davomida Olot tumani markaziy kasalxonasi kardiologiya vrachi, tuman markaziy kasalxonasi tug'ruqqa tayyorlash bo'limi mudiri, terapevt vrachi, bosh vrach vazifasida ishlagan. Jonajon vatanimizga, Olotimizga, Buxoromizga hech qachon ko'zlar tegmasin deymiz. O'zbekistonimizda gullab-yashnayotgan har bir bahoriy kayfiyatni bundan-da yaxshi qarshi olish barchamizga nasib etgan bo'lsin deymiz. Barcha niyatlarimiz samimiy, sizlarga esa uzoq umr, aziz vatandoshlar. Buxoro Olot TV kanalidan albatta uzoqlashmang. Do'stlaringizni ham taklif qiling, albatta. Bu biz uchun kerak. Klass bosing agar videomiz yoqqan bo'lsa. Hurmat bilan Alijon Muzaffarov, Buxoro Olot TV kanali uchun maxsus.